Bu Keçgeçem az günü sabır kıptır. Adı Johnny keseli, bana yiyemiz. Şuna kıyam, kurumsa öyle güçüyem ama. Hiç cam uyleme geldim şuna öyle güçüyem andıp. Uyumda mi böyle dasturxonun üstü soçul bir otardı. Bitti. Bir de ona bana ne yapalı bir yamayım. Uyudan alıp kilitirem ama desem. İrim, ne mi? Biz hani de aç kavasla mı deyip hafı bulalı. Bu uyuda hem hemen narsa var. Lekin kuruş var o iş yok. Çünkü bu narsaların hamması soğutçular için. Kaynısıydım ama ir gitmedi bana kutulmadı. Bittes ne yesem? Şunu satamaz. Bana zor de. Hay hay. Cevap verin gelin poşa. Yine tıkılıp kalmayın. Ay can yakışım siz. Kutuma gelin mi diyor? Hay yok haligi ay can. Kup be kunduz günü. Oğurlu yıkılışke üyelmediniz mi? Ay, ay can. Bitti de ona bana yiyip. Oğur bulmaz ay can. Birinci bol izleyen şuna kal. Meyve çiğ bana oğurlar yerdiyiz. Ha? Şu bana olgurlu oğurlar yemeseyiz. Her zamanda bir uzun bir durardım. Her dayım karayıp çirik boşluyken de bir rastı. Ay can ben yengesini yiyeyim ki kendi. Ha, sizi dastizden marabu muzlar küçük honamda akırıp korunlar yotaman şekilli ya. Bilmez ay can. Ne var istalap kısana makali? Ben sabır kısayız. Şu kaynısınızı uzat olaylık. Ana ondan ki gün toplayan işte meyveni iyi uğraşsız. Hala Sabine Han uzat günümüzce bolam ham tuğulup boladı. Kegin bana yegim kemiye kaladı ay can. Yani ne yapar sizi sonra kılık soğukmayın. Kızım kuda halası yakında turmuşka çıkıp yetedi. Sizi tutkun işe kutu oturamız mı? Bari, ver yadı işi zıkılın. Hani takırmanda kür var, yuy. Boladı ay can. Şu niyet. Et tutkunumca oturadı dedi mi? Gepinli yer olsun sile. Halı oğlum kesin. Ben hazırını bildirmeyeceğim mi? Menge kara. Senin hatının Hey Zinura, anne mekle sen gök ki aralas, gök ki halak diyorum. Bu anne ben her daim ismimi not orada Zinura, ben Zinura. Deden ham bir kıyın isim koyacağım, o da mı tını gelişmiydi ya? Hı, ayın mesleğin Zinura,
Men qara, gapni boshqa yoqqa burma. Bu o'g'ri tomoq xotinini jig'ildoniga shchotchi qo'ygin. Tushundingmi? Ham muzlab kishdigi meva chevalarni hammasini yeb bitiradi. Uni dastadan muzlatkichda na meva qoladi, na shirinlik. Namuncha, vohima qilasiz. A keliningiz homilador, bilasiz. Mana qizimdan keyin oradan ancha yil o'tdi. Endi homilador bo'ldi, ko'rib turibsiz. A yegan bo'lsa shu bananni yetdi-da. Endi shuning uchun urush shart meni shu kelindi. Ha nima qipti? Sening bilan seni o'rtangdagi farq ham 10 yil. Sabr qilsa bo'ladi-ku. Ha urushaman-da. Sovchilarga olib qo'ygan bananni yutqiniga yeb qo'ygandan keyin. Buva, mana banan yegim kelyapti. Endi bunisi kamida. Ha, o'sha banan sal qoraysin, keyin o'zim beraman. Yo'q, buva, men qorasini yomon ko'raman, yangisini bering. Zinur, hozir o'zim men senga do'konda yangisini olib beraman. Ha. Oyi, bo'ldi qiling, uyatmasmi? Bitta banan uchun kinoyim og'irtamoqqa chiqardi. Keladigan sovchi shu bitta badanga qarab meni olmaydigan bo'lsa olmay qo'ya qolsin. Sen nimani bilarding? Kecha tuxumdan chiqqan jo'ja. Men seni o'ziga to'q boy xonadonga uzatgim keladi. Oyjon, peshonamga yozilgandan ortig'i bo'lmaydi. Nega tushunmaysiz shuni? Oyi, boy boyga boqar, suv soyga oqar deyishgan. Qizingizni boy oilaga uzataman deb bular bilan teng bo'laman deb tirishib, yana bo'ynimiz uzilib ketmasin, yana oyi. Teng tengi bilan degan gap bor. O'zimiz tengi bo'lgani yaxshida, oyi. Yo'q. Qizim o'zimga o'xshab, tinni tengga ulab yashashini xohlamayman. Bozorni oldi mevalaridan olasan. Ikki xil yaxshi sal xil shokoladlardan ol, quruq mevalardan ol. Qisqasi sovchi bob dasturxon qilib kelgin. Dasturxonga qo'yishga har xil shirinliklar, ichimliklar, sarxil narsalardan olib kelgin. Hatto dasturxonga qo'yishga qazi tildan ham olib kelgin. Uf, yana boshlandi. Xuddi men o'tirib qoladigan qizday oyi, boy joydan kelsa poypatak bo'lib qolasiz. Ammo nima degani o'tirib qolgan qiz deganingiz? Yürüp gidersiz ku. Yürüp gidersiz ku. Kızım tengiler, iki de bolali buluşken alla kaçon. Vakti de uzatıp kutulsam değil mi Damiyan'a? Oye, nege şunca bozorlik gerek? Xolang ertaga boy oiladan sovchi yuborayotgan ekan. Opa, yaxshi chiroyli dasturxon qilib kutib oling dedi. Dasturxonga qaraydigan nozik tabiatli boy xonimlar ekan. Nima, endi singlimizni shunaqa boy xonadonga uzatsak, har uyga kelganda mana shunaqa shohona dasturxonlar bilan kutib olamizmi endi? Ha, shu oilaga nasib qilsa, ha shunday kutib olamiz-da, o'g'lim. Oyi, uzuru. Men bir firmaning rahbari emasman, sizga shaqqillab pul beradigan. Oddiy bir korxonada injener bo'lib ishlayman. Oyligimni qanchaligini bilasiz. Oy mayli. Ertaga keladigan xudolarni dasturxonini qilib beraman. Keyin keladigan boy xudolar dasturxonini o'zingiz qilasiz. Men hech qayerda ishlamasam, pulni qayerdan olaman, o'g'lim? Sen akasan, ota o'rnida ham otasan. Singilli bekami ko'z uzatish seni bo'yningdagi ham qarz ham farz. Oy. To'yda menga qo'yib bersangiz. Men to'yda o'zim o'tkazaman. Ko'rpamga qarab oyog'imni uzataman. Baland dorga osilmayman. Meni oxirgi gapim shu oy. Bo'pti, yaxshi o'tiring. O'rgildim sendan. Xotinini yonini oladi. Onani gapini ikki qilish gunohligini bilmaydi. Kiring.
Kine yaxshi o'tiribsiz. Keling. Bu sizga. Bu sizga. Voy, talab qilayotgan deganim uchun. Voy, rahmat. Lekin buni oyjon suvchilarga deb olib qo'ygan joydan olmadinglarmi? Qo'rqmasdan yibiring, kino. O'zim do'kondan sotib olib keldim. Ikkalasi ham sizga oyjon, men ko'chada ikkita yeb keldim, ammajonim berdilar. Voy. Baraka toping, rahmat Sabinaxon. Ilohim, yaxshi joylardan ato qilsin. Rahmat. Mana ertaga yana sovchi kutarkanmiz-ku. Onagina makamni yaxshilab bozorlik qilishga jo'natdi. Yana boy oiladan ekanda. Nima? Kelayotgan sovchilardan xabaringiz bormi? Ha, yo'q. Akangiz oyijon katta bozorlik qilishga jo'natganlarga aytyapman-da. Xolam telefon qilgandilar. O'zlarining qizlari tutgan to'q xonadondan ekan. Kinoy bilasiz-ku, boylar onam orzusi. Ha, mayli. Hamma ona qizini yaxshi boy xonadonga kelin bo'lishini, hech narsadan kamchiligi bo'lmasligini xohlaydi. Oyijondan hech ham xafa bo'lmayman. To'g'ri tushunaman oyijonni. O'zi qaynona kelin tuprog'ini bitta joydan olishadi, deyishadi-ku. Bo'pti, keyin chiqarsiz, kechki ovqat qilamiz. Ha, hozir chiqaman. Bananimni yeb oling. Mayli, yoqimli ishtaha. Xo'p, yur, biz ketdik. Kinoyi ish qilib jiyanim ham bananga o'xshab uzunchoq bo'lib tug'ilmasa bo'ldi. Ketdik. Kelin, osh tayyormi? Oyijon, hozir aralashtirib qo'ydim. Salatamiz tayyor. Menga qara. Sen nega sovchilarni oldiga kirganingda qovog'ingni uyib turibsan? Sen chiqib ketganiga g'alati bo'lib qolishdi. Chunki o'sha sovchilaringiz men bilan ko'rishayotganda qayta-qayta quchoqlab hidlab ko'rishdi. Ne una qilishadi oyim? O'shanga jahlim chiqdi. Nima qilardi? Qizdan birorta noxush hid kelmasmikin deb hidlab ko'rganda, ahmoq. Ha, yaxshi, ularingiz juda ham aqlli ekan. Ketishayotganda mana u kennayim bilan birgalashib kuzatishib chiqqin darvozaga. Xayrlashgin, tushundingmi? Yaxshilab kuzatib qo'ygan. Qizni yaxshi ko'rolmadik, deyishyapti. Erga tegaman deb o'lib turganga o'xshab yugurib chiqaman, moyi? O'ylab gapiryapsiz, moyi? Chiqmaymanmi? Qaysar, qaysar. Kelin poshsha, oshingiz tayyor bo'lgan bo'lsa, oshni o'zingiz olib kirasiz, menga salatlarni bering. Mana. Tez-tez chaqqon-chaqqon harakatingizni qiling. O'rtajon qalisam. Senga mazza, erga tegib sovchi degan g'alvadan qutulding. Biznikida kun-kun ora shu gap. Oyim bechora har kun telefon jiringlashini kutib o'tiribdi. Ko'zingizga qarab yursangiz bo'lmaydimi? O'zingiz ham telefonda gaplashmay, chetroq deb tursangiz bo'lmaydimi, yaxshi qiz? O'rtoq qilib boraman. Bu nima qilganingiz? Sal qoldi, urib ketardi. Mahallani ko'chasida ham shunaqa tezlikda yuradimi? Yuragim yordingiz-ku. Men emas, o'zingiz-ku, piyoda bo'lsangiz ham mendan tez kelyotgan. Ha, uzr endi. Bo'pti, kechirdim. Ustingizdan militsiyaga arz qilmayman. Voy. Yaxshi yetib oling. Rahmat sizga. Chiroyli qiz ekan. Gapga ham usta ekan. Assalomu alaykum hojim, yaxshi o'tiribsiz. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Ammajon, bugun kechga qadar keldim. Senga bugun zo'r qoldi. Tadam. Hojim, yaxshi o'tiribsiz. Yaxshi o'tiribman. Kechki qiliqingdan keyin. Mana sovchilardan daray yo'q. Hech narsa deyishmayotgan ekan. Xolangga ham 3 marta qo'ng'iroq qildim. Hech gap yo'q. Qo'ng'iroq ham qilishmayapti. Xolangga ham aytdim. Ay, sinam Gulnora, juda bo'lmasa o'sha sovchilarga qo'ng'iroq qilib, nima gap, nima so'z? Qiz yoqdimi, yoqmadimi bunda surishtirgin desa, ular quda taraf bo'lsa
Men uyalaman, qanday qilib jiyanim yoqdimi deb so'rayman deb o'tiribdi. To'g'ri-da, oyi. Xolamni ham tushuning. Namcha kuydingiz, nasib qilsa bo'ladi, bo'lmasam yo'q. Ha, yo'q degan tilingga tirsak chiqsin. Qani, qiz yoqmadi, deysin-chi, kuningni ko'rsataman. Bu jon telefoningizni berib turing, bir pas o'ynay. Qaymanimda. Mazinura, men telefonim o'ynay qolgin. Buing juda muhim xabar kutyaptilar. Voy, xolam. Qo'ng'iroq qilyapti. Ha, alo? Ha, Gulnora? Ha, ha, nima deyshti? Opa, bo'lmadi. Voy. Nimaga? Qizim yoqmabdimi? Qizingiz ham, o'zingiz ham, tukin dasturxoningiz ham yoqibdi. Uy joylaringiz yoqmabdi. O'g'lim kuyov navkarlari bilan shu eski hovliga keladimi deb aynishibdi. Kambag'allik qursin. Dasturxonni zo'r qilganimdan uy joylarimiz bu yoq yoqmabdi-da. Shuning uchun aytdim-ku sizga, siz ham menga o'xshab 1-2 oyga birorta boy xonadonni ijaraga oling. Sovchilarni o'sha uyda xuddi o'zingizning uyingizdek kuting. Qarabsizki, fotiha qilib to'y o'tgach, to'ydan qarz olib, uyni sotishingizga to'g'ri kelgandek rol o'ynab qo'ya qolasiz. O'shanda gapingga kirsam bo'larkan. Ha, keyinchalik bilib qolsa, aldadinglar, demaydimi? Mana menga ham indashmadi-yu. Muhimi, qarindoshlarini oldida chiroyli boy xonadondan qiz olishdi. Keyin u yog'iga to'g'aralarga baqvatroq bo'lsangiz, hammasi yopilib ketadi, opajon. Bo'ldi, singlim. Men ham seni yo'lingni qilib uzataman endi. Tushundim. Ha, bo'pti, mayli. Bo'pti. Oy, bu nima deganingiz? Nimaga men hayotim yo'g'ondan boshlamoqchisiz? Hammasi seni baxting uchun, qizim. Sen indamay turur. Menga qo'yib ber. Menga bunaqa yo'g'on baxtni kerak yo'q. Ha, oyi. Tinchlikmi? Bu Sabina xafa bo'lib chiqib ketdi. Nega gapimga xafa bo'lib chiqib ketdi? Ha? Nimaga xafa bo'ladi? Kecha kelgan sovchilarga uyimiz yoqmabdi. Bu 1 millionlik dasturxon bekor bo'pti-da. Seningni baxti muhimmi senga yoki million pulingmi? Baribir o'xshamabdi-yu ona. Shunga achinib aytayapman-da. Endi mundoq bo'lam. Agar onam rozi bo'lsin desang, 2 oyga bir yaxshi chiroyli ta'mirlangan uyni topasan. Biz vaqtincha 2 oyga o'sha yerga ko'chib turamiz. Sovchilarni o'sha yerda kutamiz. Tushundingmi? Ana undan keyin qizni unashtirib, hamma ish bitgandan keyin mana shu uyimizga qaytib kelamiz. Oy, nimalar deyapsiz? Men o'ylay agar hech bir gapingizni tushunmayapman. Ha, nimaga o'zimizning uyimiz turib ijaraga ko'chishimiz kerak? Chunki o'sha yerga kelgan sovchilar bizni ham boy xonadan ekan deb o'ylab to'yga taraddudni boshlashadi. Qarabsanki, to'yni o'tkazib, xuddi qarz bo'lib qolib uyini sotgandek bu uyga qaytib kelamiz. Oyi, nima siz ham xolam qilgan ish qilmoqchimisiz? Ha, xolam bilan maslahatlashdim. Xolam qilgan ishni qilamiz. Oyi, qiziq-qiziq gaplar gapirasiz. Men buncha pulni qayerda olaman? Ijara pulini? O'ylab ko'rdingizmi shuni ham bir? Senlarim. Yetim bo'lib qolganingda, men beva bo'lganimda boshqa turmush qurmasdan begona otani qo'lida qolmasin deb yolg'iz o'zim katta qilganman. Ikki joyda tinmay ishladim. Bir narsadan kam qilmadim senlarim. Endi katta bo'lib bechora onangni orzu havasi uchun 2-3 oygina ijaraga to'lash uchun pulni topolmaysanmi? Nari borsa 500-600 dollar bo'lar o'sha onangni ko'z yoshidan afzalmi? Oyi, bo'ldi, yig'lamang. Kelgan sovchilar ahmoq bo'lmasa kerak,
kelayotgan uyini so'rab surishtiradi-ku qo'ni qo'shnilardan. Endi bu yog'ini menga qo'yib ber. Qo'shnilar bilan tanishib, yangi ko'chib keldik deb aytaman. Agar meni onam desak, aytganimni qilasan. Bo'lmasa, men sendan rozi emasman, bolamni bilmayman. Yaxshimisiz, yaxshi qiz. Mashinada ham tezuradigan qiz. Ustingizdan militsiyaga arz qilmaganim shekilli. Arizangizni qaytarib oling deb ortimdan quvsangiz. Lekin men sizni u masalada shuncha kundan buyon quvib yurganim yo'q. Xo'sh, unda qanaqa masalada quvib yuribsiz bo'lmasa? Bilasizmi? Ochiqni aytadigan bo'lsam, sizni yoqtirib qoldim. Agar aqlashib qo'yganingiz bo'lmasa, uy manzilingizni bersangiz, sovchilarimni jo'natsam degan. Aqlashib qo'yganim bor desam-chi? Bunga ishonmayman. Chunki sizni bir necha kundan buyon kuzatyapman. Unaqada uy manzilimni ham bilib olgandirsiz? Yo'q. Agar sovchi yuborishimga rozi bo'lsangiz, uy manzilingizni o'zingizdan olmoqchiman. Qiziq bo'ldi-yu. Tanimagan odamga dabdurustdan uy manzilini bera olmayman. Oyim nogohlantirishim kerak. Oyimdan so'rab kim berishi mumkin. Yaxshi. Bunaqada o'zim tanishtirsam. Ismim Bahodir. Beruniy mahallasida turaman. Agrar universitetini bitirganman. Hozirda yakka tartibdagi biznesmenman. Xususiy tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Uyda 2 qiz, 1 o'g'ilmiz. Opa-singlim uzatilgan. Menga esa qiz qidirishyapti. Oyim deyarli kuniga 2-3 joyga sochilikka boryapti. Demak, uchrashuvlarga ham chiqyapsiz. Nahotki shuncha qiz ichidan qiz topilmagan bo'lsa. Endi yuragimda jizillatgan qiz siz bo'ldingiz. Shuning uchun hamma qizlar rad etib, sizni ortingizdan yuribman. Tushunarli. Bu ma'lumotlaringizni hammasini oyimga aytaman, lekin qanaqa javob berishlarini bilmayman. Mayli, sog' bo'ling. Javobini bilish uchun ertaga ertalab shu yerda sizni kutaman. Xudoga shukr. Agar o'sha yigit seni yaxshi ko'rib qolgan bo'lsa, onasi albatta majbur bo'ladi olib berishga. Faqat ular sovchi bo'lib kelgunicha ana u akang ijaraga olgan uy bor-ku, o'sha yerga ko'chib chiqib turishimiz kerak. Oy, yana shu gapni boshladingizmi? Menga yoqmayapti bu. Ularni alda olmaymiz, oyi. To'ydan keyin onasi bilib qolib bizdan ajratib yuborsa-chi? Hechin joyidami? Mana xolayni qizini ham ajratib yubormadi-ku, malikalar deb yashab yuribdi. Oyjon, iltimos. Jahon qizim, xo'p degan. Uyidagi onasi bu uyimizga kelsa aniq aynib ketadi. Axir uyidagi turadigan mahallada o'ziga to'q odamlar turadi. Bularni oilasi ham shunaqa o'ziga to'q oila bo'lsa kerak. Yo'q, oyi, men qarshiman. Menga qara. Meni onam desang, meni yaxshi ko'rsang, qo'nasan. Sabina. Mayli, oyijonni xafa qilmang. Oyijon ham sizni yaxshi xonadonga kelin bo'lishingizni xohlayotdi. To'g'ri. Kuna qoling. Mana akizam xop deb qiynalsalar ham o'rtoqlaridan pul olib, qarz olib bo'lsa ham o'sha uyga ko'chishga rozi bo'ldilar-ku, ko'ndilar-ku. Siz ham xop deng. Ana Kenay ham meni gapimni to'g'ri deyapti. Jon qizim, o'sha yigitga ijaraga olingan uyni manzilini bergin. Biz o'sha yerda akang yana katta xarajat qilib beradi. Sovchilarni hurmatini joyiga qo'yib kutib olaylik. Yo'q, oyim. Maldonim. Senga onangni soligi kerak emasga o'xshaydi. Agar meni onam deb yaxshi ko'rsang, aytganimni qilasan. Agar qilmasang, sendan rozi bo'lmayman. Oyi, oyijon. Sabina, akizam,
Şu oycanı kumlarga karab hafa kımıydıp, karz havala kılıp bosayam, uşuyu icarege avattıla. Sizem hafdıp konu kalin. Sabine Khan, oycanına razı kımı iltimas. O yigitni aldaganimdan ko'ra qayta uchratmay qo'ya qolganim yaxshi. Ertalab kelaman degan. Ataylab kelmadim. Mayli, yaxshisi ko'rishmaganimiz ma'qul. Ha yolg'onchi, qalaysiz endi? Ertalab kelaman degandingiz. Ertalabdan beri poylayman. Ha kuta-kuta ko'zlarim to'rt bo'ldi-ku. Men kelaman demadim. Siz o'zingiz ertalab kelaman deb ketdingiz. Lekin siz indamadingiz. Sukut alomati rizo deb o'yladim-da. Xo'sh, oyingizga aytdingizmi? Sovchilarim kutishga rozimlar. Agar meni onam deb yaxshi ko'rsang, aytganimni qilasan. Agar qilmasak, senga rozi bo'lmayman. Oyi, oyijon. Javobingizni kutyapman, yaxshimisiz? Hatto ismingizni ham bilmayman. O'g'lim, bizga o'xshagan ancha to'qoylarga o'xshaydi. Oyi, aytganmanki, bizga ularning boyligi ham, mansabi ham muhim emas. Eng muhim bilasizmi? Dadajonim bilan sizni ko'nglingizdan joy olib xizmatingizni qilsa bo'ldi. Qayana bir gap. Eng muhimi aqlli, farosatli, esli hushli bo'lsa bo'ldi, ajon. Menga shunisi kerak. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri bolam, to'g'ri. Menimcha Mani oğlumla yüreği tanılagan kız yaxşı bu sekeri. Kıda halası Aycan. Elbette yaxşı bulan. Sizge yok adı. Kanın sekin yüge kırıp çıkayıcı. Çıkılımdan gelen kız yaxşı bu. Elbette yok adı Aycan. Ben mi bu seyemci? Kundum şey kum mu? Ama sizge Aycan'ım haber. Yaxshi keldingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Uyingizda hamma yaxshi yuribdimi? Rahmat. O'zingiz qalay yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Kelinlaringiz, navralaringiz, o'g'illaringiz yaxshi yuribdimi? O'zingiz yaxshi yuribsizmi? Ishlar bilan charchamay. Rahmat. Qizingiz etgan bo'lsalar kerak. Men Bahodirni onalari bo'laman. Ya shunaqami? Qadamlariga Hasanon. Qiynalmay top keldingizmi? Bemalol gaplashib olamiz deb bir o'zim kelaverdim. Amma xolalar bilan keyingi safar kevramiz. To'ppa to'g'ri qilibsiz. Men ham kelin qilganimda qudam bilan yakka-yakka gaplashganman. Mana kelinim tillo chiqdi. Voy, meni o'tirishimga qarang. Dasturxonga qarang. Oling, olib o'tiring, oling. Hay, qizim, choy olib kel. Yeah.
to'g'ri qildimmi yoki noto'g'rimi? Baribir birovni aldash yaxshi emas. Oyim kutgan sovchilar ham kelgandir. Yuragim siqilib ketyapti. Hozir singlim qanday o'tirgan ekan? Onamni ko'z yoshlariga rahmat keldi. Rozi bo'lib qo'ydim-da. Nima qilay? Oyimni ko'z yoshlarini ko'rsam chidolmayman. Onay zoriman. Qizimni baxtli qilaman deb aksincha baxtsiz qilib qo'ymasangiz bo'ldi. Nimalar deyapman, Xudo asrasin-a. Zeba opa, men uydagilar bilan bir maslahatlashib, yana kelib ketamiz. Ochig'i, qizingiz menga juda yoqdi. O'g'limmi dedi, chakkimas ekan. Xo'p, Azizaxon. Men ham o'g'lim, jigarlarim bilan maslahatlashay. To'siz kelguningizcha gapni bir joyga qo'yib turarman. Bo'lmasa, ikki yosh bir-biri bilan uchrashib, gaplashib ko'rsin. Keyin kattalar o'zimiz qolgan ishni hal qilib o'ramiz. Xo'p, bo'ladi, Azizaxon. Siz nima desiz shuda aylanay. Opagina men tura qolay endi. O'tirsangiz bo'lardi, ovqat tayyor bo'layotuvdi. Mayli endi. Amin. Ikki yosh baxtli bo'lsin. Umri uzoq, rixsi baland bo'lsin. Yaxshi to'ylar bo'lsin. Shularning rohatini ko'rib yuraylik. Güzel kendi. Yine sürüştürüşke konu koşnike ilk gitmesin. Koşnilerine ayrımlarına göre aytıp koydum. Lekin koçup geldik deyip aytdım. Yine kim bilsin bir ortası bir nema deyip koymasın da. Samandar bolam, Fotihaga quda tomondan 10 ta tog'ara keladigan bo'ldi. Biz uni 12 ta qilib qaytarishimiz kerak. Endi bundan mana 6 tasini xola ammalaring bo'lib olishadi. Qolganini o'zimiz qilishimiz kerak. Mana yozib qo'yib qolmasin. Oyjon, qudan kuy yuboriladigan norinni onam man qilib beraman dedilar. Rostana, voy baraka topsinlar. Ana unda biz 5 ta tog'ora qo'shishimiz kerak bo'ladi. Oy, men tog'ora-tog'orangiz tushunmayman. Menga bolam namuncha pul berding, men topib beray. Yetmaganiga bironta og'aynimdan qarz bo'lsa ham olib beraman. Mayli, yaxshi. Endichi, xuda tomon. Baraka topsin, juda yaxshi odamlar ekanlar. Ular na mebel, na parda, na gilam, hech narsa qilmaylar, hammasini o'zimiz qilamiz deyishdi. Endi biz faqat nomiga kelin sarpa qilsak bo'ldi ekan. Oy bola, agar o'shunaqa bo'ladigan bo'lsa, qarz havola qilishingni ham hojati yo'q. Yaxshi bo'ladi. To'g'ri aytgan. Oyi, ko'nglim qarish, ular uyimiz bilib qolsa-chi? Hay, yana boshladingmi sen qiz? Ha, bu yog'i to'y bo'lay deb turibdi-yu. Niyatingni yaxshi qilgin. Undan ko'ra o'zingni xonangga chiq. Kuyov bilan telefonda gaplash.
Başka gel. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, yaxshimisan? Tinchlikmi? Oyizda gapim bor deding. Sarpo jo'natadigan sandiqlarni ko'rishga ketayotgandik. Tinchlikmi? Bahodir aka, oyizda gapim bor edi. Ha, hozir chaqiraman. Oyi? Tinchlikmi? Assalomu alaykum. Ha, tinchlikmi? Hayajon, sizga aytadigan muhim gapim bor, lekin qanaqa boshlashni bilmayman. Gapiravering qizim, qulog'im sizda. Xolajon, to'g'risini aytsam, hayotim boshdan oyoq bilan boshlanishi xohlamayman. Biz sizlar o'ylagandek boy oila emasmiz. Hatto sizlar sovchi bo'lib borgan uy ham o'zimizniki emas. Ikki oyga ijaraga olgandik. Tushunmadim. Bu gapingiz bilan sizlarni aldadik demoqchimisiz? Xolajon, o'zi bu ishlarga men boshdan qarshi edim. Ammo onamni ko'z yoshlariga qarshi borolmadim. Onam, sendan rozi bo'lmayman dedilar. O'zi onam yomon ayol emaslar. O'zlari qiynalib, bevalikda hayot kechirganlari uchun orzulari meni o'ziga to'qonligi uzatish edi. Shuning uchun xolam bilan bu o'yinni o'ylab topishgan. Lekin bu gaplarni endi nimaga patar qilamiz degan deb turibsiz. Bahiva etsangiz bo'lardi-yu shuni. Oyim qo'ymadilar. Istasangiz hali ham vaqt bor. Biz oddiy uyda turamiz. O'rta hol yashaymiz. Men Bahodir akadan xafa bo'lmayman. Chunki o'zim aybdorman hammasiga. Balkim o'g'limga tegmasligi uchun shu gapni topgandirsiz. Xolajon, men aldayotganim yo'q. Ishonmasangiz, o'g'lingizning telefoniga haqiqiy uy manzilimni jo'natib qo'yaman. Bemalol borib surishtirib ko'rishingiz mumkin. Men kechiringlar. Kim bor? Bu uyda odam bormi? Voy. Azizaxon. Keldim. Haqiqiy uyingizga keldim. Nima, ijara uyingizni qaytarib olishdimi? Siz hamma gapdan xabar topdingizmi? Nima, bizani laqillatib indamay ketadi deb o'ylaymidingiz? Albatta xabar topdik-da. Meni kechiring. Qizim, o'g'lim qarshi bo'lishgan. Ammo men ahmoq qo'ymadim. Birgina niyatim. Qizim yaxshi oilaga tushishi, baxtli bo'lishi. Nima, baxtni faqat boylikda deb o'ylaymidingiz? Qizimga juda ko'p joydan sovchi keldi. Mundarog'iga o'zim bergim kelmadi. Boyroqlari bo'lsa bizni nazarga ilmadi. Oxiri shunday qilishga majbur bo'ldim. Nima siz hamma qiz tomonini boyligiga, uyiga, dasturxoniga qaraydi deb o'ylaganmidingiz? Haligi agar shunday deb o'ylasangiz adashasiz. Bizning oilamizga farzandimizni baxti muhim. Bu pul, mol dunyo qo'lni kiri. Bir kun bor, bir kun yo'q. Azizxon, siz Fotihani to'xtatgani kelgan bo'lsangiz kerak. Nega endi? Siz meni o'g'lim uchun to'g'ri, mard qiz tarbiyalatsiz. Qayoqdagi uy joy uchun o'g'limni baxtsiz qilamanmi? Boylik ularni o'zini peshanasiga bersin. Sizga aksincha shunday qiz o'stirganingizga rahmat aytgani. To'yi tezlashtiraylik deb keldik, quda. Voy. Rostam. Bujon, amajon to'ylar bo'ladimi? Ha, to'y bo'ladi, qaqajon. Keling, quda, bag'ringizga bosib qo'ying. Osimga bo'ysunmasa, yuragim mana kanda ko'rmasa, olam go'zal qalbingga yetmasa, yana nima deyman? Qabila, bilasanmi? Seni to'g'ri so'zliging oyimni qo'ldim. O'shanda sen ketgandan keyin bilasanmi oyim nima dedilar? O'g'lim,
sen hozir bo'lasanmi, bo'lmaysanmi, menga umuman qizig'i yo'q. Xullas, shu qizni kelin qilaman deb turib oldilar. Bilasizmi, siz bilan birinchi uchrashuvga chiqqanda yuragimda qanaqadir og'ir tosh osib turganday. Bugun esa shunchalik yengilmanki, xursandchiligimdan osmonlarga uchgim kelyapti. Juda ham baxtliman.